What? Here we go now. Take your shirt off. Take your shirt off. What? What? Here we go now. Take your shirt off. Take your shirt off. What? Alo. Ha, ulug' qalaysan? Ha, Rahmatjon, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? San ham shu shaharga ishga kirib olib, hech qorayni ko'rsatmaydigan bo'lib ketding. Ha, nimasini aytasan? Shu shaharga ishga kirdim. Круг im, ulfatlarim ko'payib ketdi. Qara, xodimlar bilan круг o'tirishimiz bor. Shopirlar bilan alohida круг imiz bor. Rahbariyat bilan alohida o'tirishimiz bor. Ha, yaxshi. Menga Ha. bugun kunduzi vaqting bormi? Ro'zadan bir kun oldin bir o'tiraylik. Bugun kunduzimi? Ha. Ha, tushundim seni. Endi qanaqa qilib senga hozir aytsam ishonmaysan. Bugun hozir shaharda ikkita круг bilan o'tirishim bor. O'sha rahbariyat bilan o'tirishim bor. Shopirlar bilan ham bor. Men endi rahbariyatdan anaqasiga bormasam xafa bo'lib qoladi. Abba. Sen xafa bo'lmaysan endi. Shu gaplaring yolg'onga o'xshayapti-da. Qani borganingda hali bitta video tashlachi o'sha yerdan. Nimaga aldingmi? Hali bo'pti, hop, video tashlab yuboraman senga. Ha, bo'ldi, ko'raylik. Bo'pti, salom deb bolalarga. Bo'pti. Ha, bolalar mana shoxonalarga kelmaysan deysan, ko'rmaysan, qorayni ko'rsatmaysan deysan. Круг larim ko'p-da mana. O'rtoqlarim ko'p. Mana hozir mana bitta yana круг im bilan o'tiribman hozir mana. Mana hammasi o'tiribdi mana. Rahbarlar hammasi. Mana. Mana shu endi nima qilasan? Ro'zadan bir kun oldin endi xartum tozalaymiz, bir bag'riga o'tiramiz круг imiz bilan. Sallanib borib o'tirishgacha vaqt yo'q, vaqt yo'q. Shuncha xafa bo'lmaysizlar, o'tiramiz, xudo xolasa. Rahmat sizlarga. Ey og'ayni, keling, o'tiramiz. Hadi o'tiramiz, hangama qilib. Chaqiring yo'q ulfatlarni ham. Sheriklar yo'q, bir o'zim mana bag'riga o'tiribman. Ha, yo'q, ha, bo'pti-yu, unda kela qoling, bir o'z gaplashib o'tiramiz, bir hangama qilib. Ha, qolmadi, rahmat. Hop, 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 hop. Bir o'zingiz ekansiz, kelingmish. Hozir bularga qo'shilib yesam, xudo bilsin, man chiqquncha bular nechta narsa yeb, qancha narsa ichib yuborgandir. Hammasiga chochmada sherik bo'laman-da. Yomon aqlliman-da, nima qilsam bo'larkan, a?